Koronavirus tarqalgan xorij davlatlarida bo'lib turgan yurtdoshlarimizni mamlakatimizga qaytarish davom ettirilmoqda. Biz ushbu reportajimizni Buxoro xalqaro aeroportidan olib boryapmiz. Demek 23 mart taxminan 21:40 Jakartadan uchgan samolyot Buxoro xalqaro aeroportiga kelib qo'ndi. Bizga berilgan ma'lumotlarga qaraganda, uning bortida 54 nafar O'zbekiston Respublikasi fuqarolari bor. Ularni karantin qoidalari asosida kutib olishdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Buxoro xalqaro aeroportida ushbu charter reysini maxsus tayyorgarlikdan o'tgan otryadlar kutib olishdi. Bu yerda kuchli xavfsizlik choralari ko'rilganligini aytish joiz. Ko'rib turganingizdek, samolyot bortidan tushayotgan fuqarolar dezinfeksiya qilinib, so'ngra avtobuslarga joylashtirildi. Kayfiyatlari yaxshi yo'lovchilarni isma bilan murojaat qilganlar yo'lovchilarimiz yo'q. Ular orasida mamlakatimiz poytaxti va turli viloyatlarda yashovchilar ham bor. Yo'lovchilar bilan suhbatlashganimizda ular vatanga qaytishlarida ko'rsatilgan katta e'tibor uchun minnatdorliklarini izhor etishdi. Sog'lig'ingiz qanday? Yaxshi. O'zingiz qanday hissetyapsiz? Yaxshi. Xudo bo'lsin. Xorijdan qaytgan fuqarolarimiz Buxoro shahridagi Joyizar sihatgohida 2 haftalik muddatda karantinga olindi. Bu yerda ularning tibbiy nazoratda bo'lishlari, ovqatlanishlari va dam olishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Ta'kidlash kerak, 2 kun muqaddam Istanbul-Buxoro yo'nalishi bo'yicha maxsus reysda Turkiyadan uchib kelgan 239 nafar O'zbekiston fuqarosi Sitoray Moqqosi sanatoriyasida karantinga olingan edi. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda koronavirus paydo bo'lishi munosabati bilan joriy etilgan karantin choralari doirasida O'zbekiston Airways aviakompaniyasi 16 mart kunidan xalqaro yo'nalishlar bo'yicha barcha qatnovlarni bekor qilgan edi. Hozirda xorijdagi fuqarolar charter reyslari orqali mamlakatga olib kelinmoqda.